odamlar o'zi bir pulni vaqtida to'lasin. Hudud mutaxassislari. Aynan qish mavsumida elektr energiyasi o'chirilishiga kim aybdor deb o'ylaysiz? Hech kimning aybi yo'q bu yerda. Hozir bizga bilasiz, energiya bor uchun yoqilg'i kerak. Yoqilg'i yo'q, mazut kerak, gaz kerak, boshqa hamma uchun asosiyga ular hurmatli prezidentimiz mana shuni oldini olish maqsadida o'q qiryapti, bu qira quyosh batareya anolardan quyoshdan energiya olyapti, boshqa harakat qilyapti. Hali yetarli emas, shu sababli uzilish bo'ladi. Asosiyken yaxshi, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana atom elektr stansiya quryapti, boshqa quryapti, odamlar xafa bo'lmasi kerak. Bundan bir 5 yil oldin umuman suv bo'lmas edi, kecha kunduz. Hozir xudoga shukr qilish kerak. Mening fikrim shu. Menimcha tejashmoqchi. Shu karantin vaqtida tejashmoqchi elektr energiyani. Shuning uchun bo'lsa kerak. Bir tarafdan nima xodimlar, bir tarafdan aholi ham bor-da aybdor. Aholi ham qul bolalar nimalardan foydalanyapti, baribir nima qilgan bilan. Shubha transformatorga nagurska beryapti. Pokim chetga sotilishidir. Bu shahar sharoitiga ancha yaxshi-yu, lekin asli qishloq sharoitiga borib ko'rsangiz, bir kunda 1 soat beryapti hozir. Men aytdim, shu kuni chiqingizlar, so'raysizlar. Elektrosetga boringizlar, hokimdan olib boringizlar. Bilmadim, yangi yildan keyin chetga sotilayotgan 2 oy shunday bo'laymish. Bu qayerdagi bu? Bu shahar shu narsa emas, qishloqlar oldi. Ular даже telefonlarni zaryadga qo'yishga ulgurmayapti. Shunday yo'qadi, 1 soat 40 minutda o'chirib tashlayapti. Endi biz shaharda yashaganimiz uchun ozgina yaxshimi, qishloqlar, balki qishloqlarga hech bo'lmasa gaz yo'q-ki, elektr energiyasini qismasa yaxshi bo'larmidi? Endi baribir gap aylanmaylam taqib mas'ullar shaxslarga bo'lib tarqaydi. Chunki oddiy men bilan siz hech narsa qila olmaymiz-ku, to'g'rimi? Qo'limizda hech narsa kelmaydi, ha, nimaga o'qimaganmiz? Bir joyda o'tirmaymiz. Qog'oz baribir stolda o'tirganlar harakat qilsa yaxshi bo'larmidi? Endi ommaviy xalq va mas'ullar ayblaydi-yu, kimdir baribir shu uchun harakat qilish kerak, to'g'rimi? Siz bilan men qila olmaymiz buni. Baribir stolda o'tirganlar qiladi-da. Elektr energiya menimcha asosan ko'proq mana hozir qattiq sovuqligidan elektr energiya toklaridan deb hisoblayman. Men shunday hisoblayman. Aholini o'zi ko'p aybdor bo'ladi. Ko'p tok pechkalar ishlatishadi. O'shuncha kamayib ketadi, yetmaydi, keyin o'chirib qoladi, kuchi yetmaydi, hamma narsa tugaydi. Endi ko'p narsalarda, misol uchun hozir qishda sovuq bo'lyapti, isitish moslamalari nima kerak mana domlaga ham o'zimiz ko'p elektr jihozlarni qo'shamiz, o'sha konditsionermi yoki elektr pechkalarni qo'shamiz, o'zimiz ham ko'p qo'shamiz, o'zimiz aholini ham aybdor deb bilaman. Yana ikkinchi tomonlama o'sha bu sovuqlarda o'sha mutasaddilar keraklicha tayyorgarlik ko'rmagan ham deb hisoblayman. Misol uchun mana qancha aholiga qancha elektr energiya sarflanishini hisob kitob qilsa-yu, lekin o'shancha elektr energiya ishlab chiqarishga o'sha mana yaqinda eshitamiz, Talimarjonda avariya bo'ldi yoki boshqa joyda avariya bo'ldi deyapmiz. Ular keraklicha o'sha tayyorgarligini ko'rmagan deb o'ylayman. Ya'ni aholi ham mutasaddilar ham aybdor. O'chirishiga aholi aybdor bo'ladi. Ko'p ishlatadi. Yana nima desam bo'ladi. Endi bir xil narsalarni ko'p qo'shadi. Ortiqcha narsalar ishlatadi, shundan bo'lishi mumkin. Odamlarni o'zida ko'pchiligi aybdor. Sababiki, noto'g'ri foydalanmayaptida. Bitta kvartirada 4-ta 5-talab ortiqcha elektronlar qo'shadi, nima elektr priborlar qo'shadi, qo'sha qiladi. Hamma tejab ishlatsa menimcha yetadi, yozda yetgan narsa nima qishda yetmay qoladi. Sababi hammasi tok pechkani qo'shib tashlaydi, nagruzkani ko'tarolmaydi. Buni xalqimiz tushunmaydi. Shu me'yor darajada foyda, me'yor degan narsa bor. Hammasi shu me'yor sababchi. Me'yordan oshganligi uchun. Oshganligi uchun ko'tarilmaydi, simdan ko'tarilmaydi, transformator qizib ketadi, natijada uziladi. Ay, dozdan elektrosiz aybdor deb. O'zimi sababchi. Ha, o'tin qattiq yoqilib foydalanish kerak. Mana arzon ko'mir tarqatyapti xalqimizga. Ko'mirdan foydalanish kerak. Osonda hammamiz tok pechkani ulaymiz, nagruzka ko'tarilmaydi. Ana sabab deb o'ylayman. Har taraflama aybdor bo'lishi mumkin. Masalan, odam ham aybdor bo'lishi mumkin. Juda ko'p elektr tarmog'idan ortiqcha foydalanib borish. To'klarni o'chib qoladi-yu, o'shanda kuchi yetmasdan. Balkim shudir. Endi chiqmay aybdor emas. Ob-havoni yomonlashuvi bo'lishi mumkin. Men Talimarjonda o'zimizda ishlamay qolishiga ob-havo sovuq bo'lganligi sababli
shunaqa vaziyatlar ko'p kuzatilyapti. Xalq to'layapti, lekin puldi. Xalq to'layapti. Yangi yilgacha hamma to'ladi. Yangi yilgacha uchmadi. Yangi yildan keyin uchyapti. Ikki kunlab ham uchyapti. Tejamkorlik deb o'ylayman. Ba'zida uchib turish ham kerak. Energiya tejash kerak deb o'ylayman.